Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, akalar, ukalar. Bugun sizlarga o'zgacha video o'qib beramiz. Xudo xolasa yangi 2026-yil hammamizga qutlug', muboraklik kelgani rost bo'lsin akalar. Xudo xolasa bugun qo'lani o'ta gigantlari kelgan, yoshlari, naqd bo'g'ozlari. Ashlarni video syomka qilib, obzor qilib ko'rsatib boramiz. Videoga like bosib, obuna bo'lib turib, podpiska qilib tursangiz, xudo xolasa bugun 2-yanvar o'zimizni xonadonimizdan mana shunaqa gigant qo'li kelgan, uzun, juda uzun polvon. Taglari naqd mana lomullab turganlardan kelgan. Xudo xolasa bularni yoshlarini, quloqlarini, bo'ylariga hammasiga metr tashab chiroyli obzor qilib ko'rsatib beramiz. Mana shu kichkintoydan bir rivojdan boshlaylik mana. Birinchi qo'yimiz bo'yiga metr qo'yini. Qo'rqib oldi. Shot qo'rqib qoldi. Qach tur o'zini holatiga qo'yib tur. Mana akalar, mana birinchi qo'y uzunimiz. Metr ko'rinmas ekan akalar, o'lchov olayapsizlar borgandan 85 ekan. Shuni ko'rsatib qo'y, metrimiz zaynab. Mana tishlar ikki tishga yangi chiqqan. Qirra yung, toza qo'z mana ekan. Birinchisi bo'ylari 85. Mana ikkinchi qo'yimiz mana kallasiga addenni baho berib qo'ysizlar buni ham. Garbonozlik toza qo'y. Yo'g'on qo'y, bu ham naqd bo'g'oz qo'yimiz. 87-86 ekan. Yungilari yo'q mana ekan. Dumba razrezlarini ko'rsatib qo'yibsiz bor bek. Mana akalar toza qo'y bu ham mana. Xudo xolasa bu ham zo'r qo'y yungini olib qo'yganmiz. Endi mana 3-qo'yimiz. Tishini ko'rsatmadingiz-a buni? 4 tishda. 4 tishdan mana 6-chisini chiqazadi. Ikkinchisiga xudo xolasa. Endi mana 3-qo'yimiz. Qulog'i qara. Quloq juda uzun qo'y ekan-a janob. Akalar quloq 20 ekan. Tishini ko'rsataver. Quloq tashi mana 2 tish. 3-qo'yimiz. 3-qo'yimiz. Bo'ylari 90 ekan. Bash 90 ekan. Uni ham dumbalar, razrezlar dakansa mana akalar. Juda polvon qo'yimiz. Bu 3-qo'yimiz. Kichkina tomonidan qarab ketyapti, razrezlari zo'r. Bu ham 85 plyusga olavering akalar, buni bo'ylarini bash 90 qo'ylaman ekan. Tasta tishini ko'rsatib bering. Quloq 20 bilan ham quloq. Quloq 21. Toza qo'y. Buni ham tishini ko'rsatib bering. 4 tishga yangi chiqyapti. Birinchisi xudo xolasa. 85 plyus hammasi. Bu bo'g'ilib qo'yapti. Yechering ash qo'y. Buni ham tishini ko'rsat. Tishini ko'rsataver. Tishini. 4 tish. Buni ham tishini ko'rsatib qo'y. 6-qo'yimiz. Buni ham bo'yi 90, yaqin bo'g'oz qo'y. Bu ikkizachi qo'yim. Ular e'tibor berasizlar, yaqin bo'g'oz ikkizachi deb bergan. Mana qo'yimiz. 4 tish. Akalar, ko'ngil havolantirmani, mana qo'li garantiya Qirg'izistondan tushgan. Mana garantiya yechib, o'tib kitikdani ko'rsatalik. Xudo xolasa mana oyoq qo'llarni ham ko'rsatib qo'yalik. Mana arg'amchida turmagan qo'ydi bu. Mashinaga tura olmaydi. Mana taglari juda yaqinlab qolgan. Bellari juda yo'g'on, kashtanni zo'r akalar. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar mana ekan. Bu ikkinchisi mana. Bextan 2-1 qilib kiyapti mana qo'li. Old to'shlari ham bitta yurg'izing. Mana dumbalari ham juda kelishgan, taglar lomullab qo'ygan qo'li akalar. Mana shu 90 qo'li mana shu qo'li. Qisqasi akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa 7 milliondan bir joyga qilib beramiz akalar. Mana ikkitasi. Qora uni ham. Mana shirilar akalar mana. Bu 2 tish, mana shu 3tasi 2 tishdan, mana u 4 tishdan. Toza yosh qo'li. Xudo xolasa kimga qanaqasi kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, zo'rlarini qilib beramiz. Akalar, buni ham quloqlariga e'tibor beringlar, suyagini kattaligiga e'tibor beringlar, mana qo'llarga qarani. Dumban tikkaligiga e'tibor beringlar. Tishi 2 tishdan mana shu qo'li. Quloq 21 dan mana. Dumbani ham ko'rsatib qo'ying. Juda formadagi qo'li akalar. Juda bola beradigan yoshdagi yosh qo'li mana. Oyoq qo'li juda uzun, juda kelishgan qo'li. Qo'rayring buni. Mana janovarlar. Xudo xolasa sog'lom qo'li. Mana 4 ta o'tdi. Oyoq qo'llarini ko'ringlar, juda polvon janovarlar hammasi. Qo'rqoqroq, ozgina qo'rqoqroq mana janovarlar. Mana garbonozli qo'yimiz. Bu 4 tish, ikkinchisi xudo xolasa dumba razrezlari ham dakansa. Junglari yo'q. 1 santimetrdan jungi qo'ygan. Mana 2 tish qo'yimiz. Mana kashtani zo'r mana qirroq yungda. Bular juda uzun. Mana
Akalar, xudo xolisa aloqaga chiqarasizlar, zo'rlari. Qo'varingni hammasini bitta ko'z tutmayli. Ana janavorlar. Mana oyoq qo'llar. Bitta qo'qib olaman degan akalarga puli ham qulay. Haqiqiy Qirg'iziston Bishkek akalar. 7 million so'mdan xudo xolisa dastlabkisi tekin O'zbekiston bo'ylab tekin holatda yetkazib beramiz. Mana hadanaga, mana qo'li. Mana shu hadaga. Mana akalar. Xudo xolisa shashila aloqaga chiqarasizlar, zo'rlar qo'lan akalar. 7 million so'mdan oz-mozdan bir joy olaman deganga xayri bor. Ommalar bitta yarimta olaman deganga pilisi bor akalar. Telefonda gaplashamiz endi. Mana akalar. Xudo polvonlari, zo'rlari. Akalar, endi ikkinchi partiyasiga mana shunaqa boshqachalardan. To'qli sog'liqlarni o'ta ham boshqacha, mana bu kassalari, baquvvat arajanlardan. Mana ekan. Dumba razrezlarni ham ko'rsatib. Belli yo'g'onligi mana o'zi qo'chqorchi. Bitta komplekt qilib, hali boqaman deganlarga kassalar juda baquvvat sog'liq. Qo'chqor deydi ko'rganlar akalar. Men kallasini qara. Kallasi o'ta boshqacha. Old to'shlarni ham ko'rib qo'ying mana akalar. Juda polvonlardan. Endi mana o'zini ko'ring. Uni ham garbonozlari zo'r. To'qli sog'liqlar, bo'lari 80 plus. Tashda 85 masala dumbalar mana. Belli yo'g'onligi o'ta boshqachalardan. Haqiqiy qo'y qilib tishini ko'rsatib tishini. Mana akalar guruchal. Mashalloh deb peslar. Kassalarni qarana baquvvatligini qo'zlar. Mana kallalar. Va xolisa kim olsa ham maza qiladi. Qo'yib turib qo'chqorchani ushlab ko'rsatib. Mana akalar, qo'chqorchasi. Ular yosh oilaga keladigan bo'lsak 7-8 oylik, mana sog'liqcha boshqacha ekan. Hamma sog'liqlar ham zo'r, mana o'zi boshqacha ekan. Oyoqlarni ko'ring akalar. Oyoq, challa, o'ta boshqa tema bu. Mana sog'liq ham boshqacha, mana garbonozlar. O'ra. Xudo xolisa akalar, bular kim olsa ham maza qilib boqib, urug'liqqa maza qilib baqib yurishsa, xudo xolisa mana shu o'zidan chiqadi mana qo'chqari ham. Uchovi ham. Juda kelishgan narsalar. Hali qo'yga qo'shilmagan, boshqa qo'chqaringlar bo'lsa qo'shib olsan ham bo'laveradi akalar. Xudo xolisa asli bular arashan qo'ylar. Bunaqa xisari qo'y emas. Bular 85 plus minus aslida. Xudo xolisa kim alib maza qilib 1-2 yil 3 yil, 4 yil, 5 yilgacha bolasini hali yursana bo'laveradi mana kallalar, o'g'lar. Tig'lari toza, sog'lomligiga garantiya akalar. Xudo xolisa aloqaga chiqingni, buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi bir joy olaman deyishganga akalar $650 O'zbekiston bo'ylab dastlabkisi tekin holatda yetkazib beramiz. Mana janavar ham ichida ketadi. Ammo buni o'zini olaman deysa, kelishamiz. Ushlagan qo'y. O'zini olaman deyishganga denni kelishamiz bundan. Mana quloq joylashlarni ham ko'ringlar. Kallasi o'ta boshqacha. Oyoq yomon ekan, oyoqlar qarang. Oyoqlar bu shu chista buldozer oyoqlar. Xudo xolisa akalar aloqaga chiqing, nima bo'lsa ham bizga kichkinadan foyda qilsa sotiladi. Siz aloqaga chiqaringni, narxini kelishamiz. Bundan keyingi o'ta boshqacha qo'ylarimiz bor, ashlarni ko'rsatamiz. Videodan uzoqlashmay like bosib turing. Akalar 3-partiyaga mana shunaqa zo'r to'qli sog'liqlarimiz bor. Mana qirra yungli, juda polvonlardan. Xudo xolisa bularni ham kelishtirib beramiz. Mana dumbalari ham o'ta tikka, o'ta sivitlilardan mana akalar. Xudo xolisa shashilasizlar. Xo'p, qo'ylarimiz bugunga juda ko'p. Shuning uchun imkon qilgani sari chiqazamiz, qolganini aloqaga chiqsani, xudo xolisa kimga qanaqasi kerak bo'lsa, yaqin yetkazamiz akalar. Mana 3 ta sog'lig'imiz to'qli bo'ladi. Birortasini ushlab ko'rsatibman. Oyoqlari ham juda baquvvat o'zilar mana. Akalar, qirra yung, toza yungda mana. Mana kallalariga e'tibor berasizlar. Ular narxi bir joyga akalar 5.500.000 so'mdan xudo xolisa bir joyga bo'lsa, agar talla olaman deganlarga 500 minggacha pilisi bor akalar mana ekan. Qo'ylarimiz. O'ta elitalardan mana. Elita sivitlilardan akalar mana ekan. 5,5 million so'mdan hech chiqadi bermadi akalar. Xudo xolisa shashilingni shular yana o'sini ham ushlab ko'rsatib. Xudo xolisa hech chiqadi bermadi, gapimizga javob.
o'zi qo'yib qo'ygan janavorlar, bo'lari ham 80 ga berib bo'ladi. Aloqaga chiqarsizlar 5,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastlabki tekin holatda mana quloq tashlashlaring. Shashilasizlar. Mana akalar qirroyingdan bir joyga ketaveradi 5,5 milliondan. Omay mana shuni o'zini olaman, yo men uni o'zini olaman desani 6 milliongacha. Mana janovar. Videodan azolashmay turinglar, bundan keyingi bundan ham zo'rlanib chiqamiz. Keyingi partiyaga birinchisiga xudo xolasa mat bo'g'oz o'zi tuladigan variantida mana akalar. Xudo xolasa bular ham qo'zi, yosh oligi qo'zi, 10 oylik, 11 oylik, lekin hammasi Qo'chqordan chiqqan. Mana qo'ylar. Mana akalar, o'zi yo'g'ollab, o'zi yilin tashlash boshlagan mana qorinlari. Chunki bular bitta sheriga o'zimizda tuqqan, uni ham ko'rsatamiz akalar mana janavorlar. Juda polvon qo'zilar. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqarsizlar, buni ham bir joyga narxi 5,5 million so'mdan yakka dukkaga kelishamiz xudo xolasa akalar. Mana ekan. Tagidan qip-qizil yung chiqadi xudo xolasa. Mana ekan. Qo'chqor ichida yurgan janavorlarni, Qo'chqori ham eng so'rtavoy yurgan bular ichida. Xudo xolasa like bosib, obuna bo'lib tursana, bundan ham zo'rlarni bizning kanalda ko'rasizlar faqat akalar. Xudo xolasa akalar, shashilasizlar, mana zo'rlari. Ularning ham narxi 5,5 million so'mdan bo'g'oz qo'y, hech qada bermadi birinchisi akalar. Shashilingni mana ekan qo'ylar. Toza. Bunaqa kasal emas, dumbalar asilgan emas. Hammasi elita variantida mana turibdi janavorlar. Akalar like bosib poddeshga deb turinglar. Bundan keyin bundan ham zo'rlar akalar. Keyingi 5-partiyamizga mana shunaqa to'qli sog'liqlarimiz bo'ylari 80 plus. Dumba razredlar dakansi o'zi qo'yib qo'ygan, ammo bular Qo'chqor qo'shilmagan. Mana kallalarga adden e'tibor berib qo'yasizlar. Akalar bular narxiga keladigan bo'lsak, xudo xolasa mana usini $550 ga, usini ham $550 ga O'zbekiston bo'ylab dastlabki tekin holatda yetkazamiz. Yiqib bitta yurg'izinglar. Quvor bering akalasini ham. Quvor bering mana ekan. Elita variantlari mana akalar. Xudo xolasa shashilasizlar. Bundan keyin bundan ham zo'rlari bor. Like bosib poddeshga deb turinglar. Xudo xolasa mana ekan, mana to'qli qo'zilarni so'raganlarga mana shunaqa to'qli mana dumbalardan aqarib ketgan qo'z sog'liqlarimiz bor. Xudo xolasa bir qo'ra qilib, chiroqlab boqaman degan akalarimizga, opalarimizga beramiz. Akalar, xudo xolasa bu aloqaga chiqinglar, buni puli ham unaqa jay qog'ozotli baland emas. Bir joy olaman deganlarga 4,2 milliondan O'zbekiston bo'ylab dastlabki tekin. Mana akalar, hammasi qirra yung toza qo'ylar. Bundan keyingi xudo xolasa uzzachi qo'ylarimiz bor. Kichkina qo'z sog'liqlarimiz, qo'chqorlarimiz bor. Vaqtimiz ziq akalar. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, kelsani xudo xolasa yuzinglar bilan ko'rib, kelishib ketaverasizlar. Xudo xolasa mana shu qo'zlar ham pullari o'ta qulay bo'ldi akalar. Shashilinglar xudo xolasa mana ekan. O'zi qonun toylari mana svitli, aqish, dumbani atroflari toza qo'zlar. Xudo xolasa kelinglar. Yana ham qo'lni siqib gaplashsani narxi yana ham yengillashadi akalar. Xudo xolasa videodan uzoqlashmay turinglar, bundan keyingi o'ta boshqacha qo'yimiz bor, shuni ko'rsatamiz. Mana oxirgi partiyamizga uzzachilardan akalar. Xudo xolasa mana shu qo'yimiz birinchisiga 3 dona tuqqan mana janavar. Mashalloh deb qo'yasizlar mana like bosib. Xudo xolasa hozir 2 kunlik bo'ldi. 2 qo'chqor, bitta sog'liq. Mana enasi juda yosh hali. Mana nimalari ham, talari ham qurigan yo'q. Akalar, buni havas qilganlar mashalloh deb bitta like bosib qo'yasizlar. Mana qirra yung hammasi bolalar akalar. Shu o'rtada bitta novchasi ulug'achi, mana ikkitasi yemayotganlar Qo'chqor. Mana shunisi ulug'achi. Xudo xolasa bugun 2 kunlik bo'ldi mana enas. Yana ham juda elita variantida. Xudo xolasa buni narxini akalar telefonda gaplashamiz. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Ikkalasi ham haqiqiy o'zini bolalar akalar. Mana janovar. Toza qo'yimiz. Mana uzzachi qo'y. Xudo xolasa videodan uzoqlashmay tursani, bundan keyingi ham qo'chqorlarimiz bor. Vaqtimiz yetsa ko'rsatamiz akalar. Vaqtimiz yetmasa, xudo xolasa mana shu qo'ylarimiz bugungi videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa akalar, ming bor uzr. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Mana bolalar. Mashalloh deb qo'yasizlar. Akalar, bexda ham qo'chqorlarimiz bor. Mana qo'chqorlarimiz bor. Mana shu qo'chqor, quloq uzun shalpon quloq qo'chqorimiz bor. Shuni ma'qul kelsa urug'liqqa so'raganlarga, bexda ham qo'chqorimiz, kichikroq yosh sog'liqlarimiz bor. Mana shu yetgan qo'chqor, garbonozli, mana shuni sotamiz buni ham.
Hop, mana yerda ham bor, mana enola qo'yimiz elita variantida. Ext quramizda ham bor, bu yerda ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolisa shoshilasizlar. Sog' bo'ling.